Hozir eringizga telefon qilib, dunyodagi yo'q narsa uchun kartangizga pul o'tkazib berishlarini so'raysiz. Nech pul tashattira olsangiz, biz sizga 2 barobar qilib tashab beramiz. Xo'p. Changalizm uchun pul so'rashingiz kerak bo'ladi. U nima desalar keyin nima deyman? Stressni yo'qotadigan kurs deysiz. What? Xo'p. Oldilar. Allo. Assalomu alaykum. Bizning kursimizga changalizm degan anaqa bor ekan. Bilasiz, meditsina kursida o'qiyapman. O'shanga 200 ming yetmayapti. Shunda kartani tashab bera olasizmi? Boshqa xatirmat. Rostdan? Modni o'ynamasa, O'ynamayapman. Siz so'rashingiz kerak bo'lgan narsa qutbariq uchun pul so'raysiz. Qutbariq o'zi nima u? Odamga energiya beradigan dori deb aytasiz. Harakat qilib ko'raman, bilmadim. Alo. Dadasi, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? bo'ladi. Chorsu bozoriga tushuvdik-da. Qutbariq degan giyohlardan tayyorlangan shifobaxsh dori bor ekanda. Pul bera olasizmi plastigimga? Olmaydi narxini. Narxi qancha? 100 ming. Nima ekan u? Hozir bahorda immunitetni ko'taradigan, kuch-quvvat beradigan. Hammasi aytaveradi, o'limdan boshqa hamma narsaga davo olaveradi, lekin foydasi bormi? Qayerda? Tog'dan keltirilgan deyaptilar. Ish puliga olasan. Mayli, yarim pulini tashlab yuborsangiz ham. Tajriba qilganchasi olaveradi. 50 ming tashlab yubor. Xo'p, rahmat dadajon. Mana. O, prostalar 50 ming tashlab ortdilar. Qayoqdek qutbariq uchun. Aytgancha, PMIdan yangi imkoniyatni eshitdingizmi? Yo'q, hali. Endi PMI ilovasiga nafaqat Humo yoki Uzcard, balki Visa kartalarini ham qo'sha olasiz. Bu degani endi bemalol PMI orqali Humo yoki Uzcarddan Visa kartangizga inabarot pul o'tkaza olasiz. O'tkazmangiz bo'lsa, Visa Direct orqali Primoy o'tadi. Qutbariq uchun 50 ming so'm o'tkaza olganingiz uchun siz hozir o'yinimizda 100 ming so'm oldingiz. Mana men hozir Visa kartamdan shunchaki mana 100 ming so'm bo'ldi, o'tkazmangiz tushdi. Ishda, rahmat. So'rashingiz kerak bo'lgan so'z bu Turbo Makion ko'rdim deysizda. Nima u deb so'rasalar, tez pishadigan yangi chiqqan guruch. Xo'p. Allo. Assalomu alaykum adasi. Menga pul kerak edi Turbo Makionga. Nimaga? Turbo Makionga guruch osh qilishga 500 ming pul zaril kerak bo'lyapti. 500 ming to'larkan. Ha, Qanchasi u? bilmayman, 1 kilo bo'lsa kerak. Bo'pti, xo'p. Kechqurun uyga borganimda o'rnatam. Bo'ldi, xo'p. Qanaqasiga? 1 kilo guruchga 500 ming. Bilmayman, hayronman. Tabriklayman. Turbo Makion uchun amallab 500 ming so'm o'tkazib olganingiz uchun 1 million so'm yutib oldingiz. Rostdan 1 million yutdimmi? Ha? Молодец. O'zimga o'zim qoyil qolib ketyapman. Kartangizga aytsangiz, Visa kartamdan sizga shunday payment qilib yuboraman. Ishonmayapman lekin. Mana, tabriklaymiz. Bo'ldi, tushdi. Visa kartamdan sizni Humo kartangizga sekund pul o'tkazdik. Rahmat, katta.